tushlar uch qismdan iborat. Azg'os va ahlam, biz tilda aytganda basirqab qolishlik, tushunarsiz, uni foyda zarar yo'q bo'lgan narsalar. Al ahlam yoki hulm, ikkinchisi bu shaytondan bo'ladigan narsalar. Uchinchisi ru'yatun solihatun sodiqa. Sodiq bo'lgan, solih bo'lgan, to'g'ri va alomati bor, dalolati bor tushlar. Azg'os va ahlam degani insonning o'y fikrlari kelmagan, masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir kuni bir sahoba keldi. Ey Alloh taolaning elchisi, men bir tush ko'rdim dedi. Tushimda boshim uzilib, meni oldimda 4-5 qadam oldi yugurib ketyapti dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, bu tush emas, bunday narsani aytmagin dedi. Bu tush emas bu narsa dedi. Ya'ni seni tushingga bir narsa kiribdi, ana u tush bo'lib hisoblanmayin dedi. Azg'osu ahlam, ikkinchisi Yusuf alayhissalomning davrida, yana Yusuf alayhissalomning qissasiga biz ko'p qaytamiz, nima sababdan? Bu yerda tush haqida ko'p voqealar bo'lib o'tgan. Misrni podshosi aytdiki, aziz Misr, men qayta qayta inni ro'aytu demagan. Inni ara sab'a baqaratin, 7 sigirni va 7 bug'doy boshog'ini, boyagi uzun oyatlar, mana shu voqeani bir necha bor ko'rdim men deb yanadagi insonlar maslahatchilardan so'raganda qolu azg'osu ahla. Bu bir bo'lmagan tushlar deb yanadagi insonlar shunday aytishgan. Mana shu yerdan bir foyda olib o'tib ketishimiz kerak. Ya'ni insonni maslahatchilari doim yaxshi odamlar bo'lishi kerak. Tushunarlimi? U degani nima degani desa, biz maslahatni har bir insondan so'rab ketmaymiz. Insonni maslahatchilari yaxshi bo'lishligi uchun o'zi maslahat so'raydigan odamlarni tanlab olish kerak. Misrning podshosi tush ko'ryapti. Tushida 7 semiz bo'lgan sigirlar ozg'in sigirlarni yeb qo'yapti. Bu doy boshog'i bo'yagi voqealar bilasizlar. Ya'ni shunday deydi, endi buni tushuntirmasak iloji yo'q. Yana bir foyda olinadi. Tushlar insonlarni o'rniga qarab kiradi. Katta odamni tushiga katta narsalar kiradi. Ana uni bilib olaylik. Katta inson, mas'uliyati katta insonlarni tushiga katta narsalar kiradi. Mas'uliyati ozroq bo'lgan insonlarga kichkina tushlar kiradi. Nima sababdan o'sha zamonda Misrni podshosiga qayta-qayta tush kiryapti? Butun xalq, o'sha joydagi butun xalqni ochqab ketishligi buyruq beradigan podshoh yoki ularni o'sha bug'doylarni saqlab qo'yishligini buyrug'i bersa bajariladigan inson kim? Podshoh. Shuning uchun aytiladiki, katta ko'riladigan tushlar katta insonlarga keladi, chunki ularda nima ko'p? Mas'uliyat ko'p. Ikkinchisi hozirgi aytilayotgan narsamiz insonni maslahatchilari. Siz birovdan maslahat so'ramoqchi bo'lsangiz yoki biror bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, har bir insondan maslahat so'rab ketavermaysiz. Har bir insondan maslahat so'rab ketilmaydi. Ayniqsa biror bir kasb hunar bo'lsa, o'sha kasb hunarni egasidan so'raysiz, tajribasi borligi uchun, doktorligidan, shifoni, ustadan boshqa narsani, mashina, shunga o'xshagan narsalar. Bu yerda aziz Misr, Misrning podshosi maslahatchilari yaxshi emas degan. Yonida turgan maslahatchilari e'tibor bermang, bu tushga e'tibor bermang dedi. Biz savol beramiz. Agar Misrning podshosi mana shu tushlarga e'tibor bermaganda Misr xalqi nima bo'lardi? Ochidan o'lardi. Chunki Yusuf alayhissalom ij'alni ala khazainil ard, butun yer yuzini xazinasiga meni boshchi qil dedi. Yer yuzini xazinasi Misrda bo'lgan. Misr och qoldi degani dunyo och qolish kerak edi o'sha paytda.
Yusuf alayhissalomni bittasi dalil qilib aytdiki, Yusuf degan bir inson bor, mana bu hibsda turibdi. Shu tushlarni tavilini bilar edi. Shundan bir so'rab ko'rmaylikmi deganda Yusuf alayhissalom chiqib aytib berdi tushni tavilini. 7 yilda ekkanlaringlarni saqlab qo'yinglar, keyingi 7 yilda bizlarga nima bo'lishlik uchun? Zahira bo'lishlik uchun. Ya'ni tushga e'tibor berish kerak. Butun xalqni hayotini Alloh subhanahu va taolo Misrni podshosini tushida hal qilyapti. Misrni podshosini tushida Alloh subhanahu va taolo 7 yil bo'ladigan ocharchilikni va 7 yil bo'ladigan barakani Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Tushunarli bo'lyaptimi? Mana bu haqiqiy ru'yatun solihatun sodiqa. Al-ahlam biz unga e'tibor bermaymiz dedik. Masalan, bir inson mashinani yaxshi ko'rib qoldi. Falonchi markadagi mashina bunga yoqdi. Mana shu mashinani olishlik uchun pul to'playdi, harakat qiladi, qarz oladi, variant yana shunga o'xshagan bitta ikkita narsalar qiladi. Keyin tush ko'radi. Tushida o'sha mashinani minib yuribdi, pravasi ham yo'q o'zi. Hech narsa yo'q. Roli ham narigi tarafda ekan mashinani. Ammo tushida shu mashinani minib yuribdi. Bizga kelib yoki tushni tavilini biladigan insonga borib, tushimda mana u markadagi mashinani minib yuribman desa, biz nima deymiz? Ertaga olib mana shu mashinani minasiz ekan deysizmi? Yo'q. O'y fikrida o'ylab yurganligi uchun kirib qolgan narsa xolos. Shu narsani o'ylab o'rganligi uchun kirib qolgan. Buni misolini bir kishi bir ustozni shogirdi kelib so'rar ekan. Men tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rmoqchiman deganida ustoz aytadi, buni yo'li juda oson, bugun bizni uyimizda mehmon bo'lasiz. Ertalab kecha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'rasiz deydi. Xursand shogirdi. Ertaroq kelsam bo'lar ekan. Shuncha paytdan beri bor ekan u eshik, mana bu yerdan men payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'rsam bo'lar ekan deydi, keladi. Suv bermasdan ovqatga juda ko'p tuzni qo'shib haligi shogirdini mehmon qiladi. Oling, yeng deb ko'p yedirib qo'yadi-da, sharti deydi, ovqat juda sho'r. Sharti suv ichmasligingiz deydi. Suv ichmaysiz, albatta payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ertalab ko'rasiz deydi tushingizda. Kechasi bilan haligi inson suv ko'rib chiqadi. Kechasi bilan yeta olmaydi lekin suvga. Har xilda endi u baqlashkada ko'rayotgan, chaynakda, piyolada, stakanda suv ichyapti ertalabgacha, lekin icholmadi. Ertalab turdi-da darrov suvlarni ichdi. Ustozining yoniga kelib, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rmadim dedi. Nimani ko'rdingiz dedi. Dedi, men ertalabgacha suv ko'rib chiqdim dedi. Demak, chanqabsiz dedi. Ha, chanqadim dedi. Sho'r ovqat berdi suv dedi. Sho'r ovqat yegan odam chanqaydi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sog'ingan inson ham shunday qalbi chanqoq bo'ladi ko'rishga dedi. Ana o'shandan keyin siz payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ko'rishligingiz mumkin dedi. Mana shu joyda haligi shogird nima qildi? Tushunib yetdi. Biz orzu qilamiz hammamiz. Qaniydi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ko'rsak, o'tgangi darsimizda aytdik, esingizda bo'lsa. Bir ayol kishi Shayx deganiga borib, 3 kundan beri men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rmayapman deb aytdi-yu. Demak, u ayol oldin ko'rgan ekan-da. Bir necha marotaba ko'rgan ekan degan nima chiqyapti? Savol chiqyapti. Endi ru'yatun soliha. Ru'yatun sodiqa. Haqiqiy solih, sodiq dalolati bor tushlarga o'tamiz.